Shukurlarda aql zakovati, mehr oqibati, sabru qanoati bilan barchamizga ibrat bo'la oladigan Munis onaxonlarimiz, Lobar opa singillarimiz bayrami xalqaro xotin-qizlar kuni yurtimiz uzra keng nishonlanmoqda. Joylarda sana munosabati bilan ko'tarinkilik kayfiyatida o'tkazilayotgan bayram tadbirlarida ham ayni jihatlar yorqin namoyon bo'lmoqda. İçki İşler Vazirligida 8 Mart Xalqaro Xotin-Qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Bahor yasharish va yangilanish fasli. Odatda ayolni bahorga, bahorni esa ayolga qiyoslashadi. Zotan o'lkamiz uzri muattar sepini yoya boshlagan bahorning ilk kunlari aynan Xotin-Qizlar bayrami bilan boshlanishda ham ramziy ma'no mujassam. Ayyom munosabati bilan İçki İşler Vazirligi tizimida mehnat qilayotgan o'z sohasining chinakam jonkuyorlari Munis va Dilbar xotin-qizlarga ehtirom ko'rsatildi. Tantanali bayram tadbirida so'zga chiqqanlar, ichki ishlar organlari tizimida matonat bilan xizmat qilib kelayotgan turli sohalarda yelkadosh bo'layotgan barcha xotin-qizlarni bayram bilan samimiy muborakbod etdi. Bugun jamiyatimizda ayollarning munosib o'rni borligi, ilm, fan, sport, madaniyat, sog'liqni saqlash sohalarida ayollarimizning mas'uliyat bilan olib borayotgan xizmatlari e'tirof etildi. Shundan so'ng sohada matonat bilan xizmat olib borayotgan bir guruh xodimlarga mukofotlar topshirildi. Bayram tadbiri İçki İşler Vazirligi Madaniyat saroyi ashula va raqs ansambli ishtirokidagi bayramona kuy qo'shiqlar va ijodiy chiqishlar bilan yanada fayzli o'tdi.